Yo, hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan men Shohjahon HD o'ynaymiz bugun. Roblox o'ynaymiz. Robloxda bir o'yin. Bu o'yinda bitta impostor bo'ladi va ko'pgina odamlar bo'ladi va ular survivor, ya'ni tirik qoluvchilar bo'ladi. Bular topshiriq bajarish kerak. Tushunasizlarmi? Topshiriq bajarib yutish kerak. Xuddi bu Among Us o'yiniga o'xshaydi. Topshiriq bajarib yutish kerak xullas. Men hozir survivor tushdim. Pastga yozib qo'yibdi. Game starts in 4 sekund, 3 sekunddan keyin deyapti. Mana do'konlarga hozircha kiritilmaydi chunki hali o'yin endi boshlandi. Mana endi boshlandi. Hozir mana bu strelka bilan menga ko'rsatib turibdi. Ana shu joyga borib men uni topshiriq bajarishim kerak. Bizda bitta killer bo'ladi. U killerda hech kim bilmaydi kimligini. U o'ldirish kerak xullas bizani. O'yinni shartini tushundinglar degan umiddaman. Hozir bizda bitta killer bizani o'ldirishidan oldin bizga topshiriqlarni bajarishimiz kerak. Mana o'ng qo'lda o'rtada mana task left turibdi. 7 ta task qoldi. 7 ta topshiriq qoldi. Shuni bajarsak tamom. Mana bu qizdan ham shubhalanyapman. Cho'ta. Ko'p odam ko'p. Men shubhalanib. Hozir o'ldira olmaydi, bekorga odam ko'p. Do'stlar, video chiqmaganiga ham ancha bo'ldi. Naqd 1,5 haftadan beri video chiqmayapti ekan. Aktivam tushib ketdi, YouTube ham o'ldi deb o'ylab endi hozir video chiqaraman. Albatta like, podpiska qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Albatta juda ham yaxshi o'yin bu. Hozir orqa tarafida ekan. Orqa tarafidan borib hozir qilamiz. Qanaqa topshiriq ekan? Parol yozamiz. Parol tepada turibdi. Mana 4229 degan parol turibdi. Shuni yozamiz, chiqamiz. Hali impostor ko'rib, mana bu mana ovoz berish boshlandi do'stlar. Kimga ovoz berishni tanlaydi hozir? Mana o'ylashim bo'yicha mana bu oq, mana bu burchada turgan bilan meni o'rtamda turgani. Burchadagi bilan meni o'rtamda turgani menimcha impostor. Mana not me deyapti. Qo'rqoq olinmish ko'taradiganlarda hech kim bunga hali tashlagani yo'q. Hech kim bunga hali o'qigani yo'q, ko'rib turganlaringni. Lekin bu o'zidan o'zi mana not me deyapti. Mana emas deyapti. Menimcha shu deb o'ylayman. Bu qiz emas. Men nonni bosaman, bu qiz emas. 100% bu qiz emas. Mana 2 kishi tasdiqladi bu qiz emasligini va 2 kishi shu qiz dedi. Do'stlar, video oxirigacha ko'rsanglar bilasizlar kim killerligini. Mana pastda yozib qo'yibdi. Killer gets weapon. Killer hozir 1 sekunddan keyin bo'ldi. Qurolni oldi killer, endi killer xavfli. Endi faqat o'zimiz yurishimiz kerak. Bu o'yinda endi ishonch yo'q. Killer hammamizni o'ldirib ketishi mumkin. Hozir mana bu yerda topshiriqlarni bajaramiz. Topshiriqlar ham juda ham kam qoldi. Bo'ldi, yutdik pashti. Men qilib bo'ldim, topshiriq tugadi. Endi vaqtim sal 1 minut qolibdi. 1 minut ichida bizda killer o'ldirib tashlamasa bo'ldi. Killer bizani o'ldirib tashlamasa bo'ldi 1 minut ichida. Do'stlar, lekin mana bu emasmi deyman-da. Mana oldimdagi emasmi deyman-da. Shu killer emas shekilli. Boyagisi ovoz berdi-ku, ana shu bo'lsa kerak. O'zidan o'zi u qizga ovoz bermaganda, to'g'ri biz xato qildik do'stlar. O'zidan o'zi u qizga ovoz bermaganda, u qizni qurolini ko'rib qolgan u yoki birontani o'ldirmoqchi bo'lganda, tutib olganda yugurib borib tugmani bosgan do'stlar. Ana o'sha qizmi deyman. Bu emas, to'g'ri. Shekilli. Hozir vaqt tugagandan keyin ko'ramiz kim ekan. Ko'ramiz da o'sha ekan afsuski do'stlar, biza bashi nerealniy yutqizdik do'stlar. Nima? Yutdik do'stlar. Noto'g'ri ma'lumot uchun uzr, yutdik va 2-raund do'stlar. 2-raund. Olg'a 2-raundda nima bo'ladi? Va yana survivor jonga ham tegib ketdi hozir. Jonlarimga tegib ketdi. Bir killer tushsa ekan, bir imijimida o'ldirib yorsa, notebookga fayl yuklaymiz va 100 bo'ldi. Ketdik. Yana bitta topshiriq qilib boramiz. Tashqarida shekilli. Tashqarida. Kruiz kemasmi bu? Tepami past qavatida ekan. Kruiz kemas do'stlar, kruiz kemas. Yo'q, bu tarafdan emas, tashqari. Nima bo'ldi hozir? Mayli, e'tibor bermaymiz. Bu topshiriqni qilamiz. Bosamiz. Ana qiz qochib ketdi mendan qo'rqib, meni killer deb o'yladi shekilli. Mendan qo'rqib qochib ketdi. Killer kim bo'lishidan qat'iy nazar biza topishimiz kerak, ili yutishimiz kerak.
Yutishimiz kerak. 100% yutishimiz kerak. Go hozir mana bu topshiriqqa boramiz. Tak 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 go. Qani tepada. Tepada. Voy, tepada. Kimdir. Yoy! It voy, o'ldirib ketdi-ku do'stlar. Voy. Qochsam bo'lmasmidi-ya? Do'stlar. Voy, mayli. Bu videoning ikkinchi qismi ham bo'lishi kerak do'stlar. Rahmat.